xavfli retsidivist Kubayev fuqarolarga green card yutganligi haqidagi yolg'on xabarlar berib, firibgarlik yo'li bilan pullarni shilib kelgan. Muqaddam tur marta takror firibgarlik, ya'ni Jinoyat kodeksining 168-moddasini 3-4 qismlari bilan sudlangan va barcha ishlarni jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudi ko'rib chiqqan. Diqqat qiling, batafsil. Ushbu firibgar ustidan birinchi sud 7 may 2019 yilda bo'lib, unga jinoyat kodeksi 168-moddasi 3-qismi A, B bandlari bilan 6 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. Hali muddat tugamasdan turib ozodlikda. Takroran xuddi shunaqa jinoyati uchun 6 mart 2023 yilda jinoyat kodeksining 168-moddasi 3- va 4-qismlari bilan yana javobgarlikka tortilib, 2 yil 6 oy axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlangan. Oradan 4 oy o'tib yana 7 may 2023 yilda Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi A, B bandlari va Jinoyat kodeksining 25-168-moddasi 4-qismi A bandi bilan Jinoyat kodeksining 60-moddasiga asosan 3 yil axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlanadi. Bizga murojaat qilganlarning fikricha, berilgan jazolar yengil va ushbu berilgan yengil jazo sababini ular quyidagicha izohlashmoqda. Mana shu Begzod Nuriddinovga o'rinbosari Akobirga, 4-sonli ichki ishlarning boshlig'iga, Samarqand shahar sudyasi Ahmedovalarga chora ko'rishingizni so'rab qolaman. Xavfli retsidivist sodda fuqarolarni qulog'iga lag'mon ilib, Green Card lotereya dasturida muqaddam qatnashgan va birinchi bosqichda g'oliblikni qo'lga kiritmagan fuqarolarga g'olib bo'lganliklari haqidagi yolg'on xushxabarlarni yetkazib, AQShga jo'natish bahonasida juda ko'p miqdorda pullarni o'zlashtirgan. Общий 30 million so'm. 200 000 so'm. Haydanov Mirhayot akadan 2023 yil 30 sentyabrgacha qo'l qarzi oldim. Shu Green Card'da shartnomasi uchun-da, ha? To'g'rimi? Ism familiyangiz nima? Kubayev jinoiy faoliyatini davom ettirib, g'olib bo'lganlarga vakolati bo'lmasa-da o'zini ishbilarmon, uddaburon ko'rsatib, AQSh elchixonasidan suhbatdan o'tkazib beraman, viza olib beraman deb ishonchlarga kirib, firibgarlik yo'li bilan juda ko'p miqdorda pullarni o'zlashtirib kelgan. Bu qo'shtirnoq ichidagi uddaburondan jabrlanganlar juda ko'p. Ularning juda ko'pchiligi bizga intervyu berishdan qo'rqishdi. Menga desa biron joyida suyab turgan, ushlab turgan bo'lmaydimi? Prezidentni qarindoshi bo'lmaydimi? Menga po'xoy, to'g'risi. Qaramay seni nima qilaman hali? Rasul aka keladi, kelajim turay. Rasul aka kelmasa deputat aka kelsin. Buni xotini Mahliya birgalikda bularni o'zlashtirib bir necha kishidan 200 ming AQSh dollarini bular pulni o'zlashtirib yubordi. Firibgarlik yo'li bilan fuqarolardan olingan pul shunchalik ko'pki, birgina 2024 yil 6-fevraldagi oxirgi sudda 17 ta jabrlanuvchiga 1 milliardga yaqin zarar yetkazilgani aniqlangan va jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudi tomonidan 2024 yil 6-fevralda jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi bilan 8 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan va jazo qattiq tartibli koloniyalarda o'tashi belgilangan. Murojaatchilarning aytishi bo'yicha eng qiziq joyi Kubayev 2023 yil 1-oktyabrda qamoqqa olingan bo'lsa, uning ayoli faoliyatini davom ettirgan va eri qamoqqa olinganidan bir oy o'tar o'tmas iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti tomonidan o'tkazilgan tadbirda yana xuddi shu jinoyat sabab qo'lga olingan. Assalomu alaykum, yaxshimi sopa? Chechamayapsizmi? Ha, puli naqd bo'lsa qilaveraman. Nimadan qo'rqqanim yo'q, biroz tadbir bo'lib qolmasin deb qo'rqqanimdan indolmay o'tirgandim-da, gaplashib ko'raman. Bugundan kelsin, viza kartasini taxlab kelsin, o'sha kun bilet kestir birdan chiqarib beramiz-da. Shu ushlangan vaqtida Mahliyo Oqdaryo tumanida shu jinoiy ishini yana davom ettirib 20 ming dollar bilan qo'lga tushdi. Murojaatchilarning fikricha, bu ayol qo'lga olinganidan keyin ham ochiqlikda qolishi ularni kimdir himoya qilishiga ishora ekan. Amerika ketish maqsadida aslidan Kubayev hamda Mahliyo ismli shaxslarga pul bergandik, ular bizni aldashdi, viza chiqarib beraman deb chiqarib bermadi.
Hozir kunda u sheriklardan bir kishi ushlandi-yu, qolganlariga chora ko'rilmayapti. Biz holatga aniqlik kiritish maqsadida Bosh prokuratura hamda Samarqand viloyat va shahar prokuraturalari bilan bog'lanishga urindik, lekin ularning aloqa uchun qo'yilgan raqamlari bizga javob bermadi.